Voy dada, yaxshimisiz? Ha, rahmat qizim, ancha yaxshiman. Kuyov, siz yaxshimisiz? Shu beparasat kuyovim bor deb baxillarni qat'iy kiyishni ham bilmaydi. Qani atamaskachi qaynotang. Mana shu jicha chimchiq chichib ketsa ham o'sha oh oh deb yotib olasiz a? Vahima kuyov bola. Meni ko'rgan nima olib keldingiz? Mo'ni olib keldim, mo'ni. Helikopter, helikopter. Nevarangizni vertolyotini olib keldim, o'ynab o'tirasiz. Ukol vaqtingiz bo'ldi. Iya, men ukoldan qo'rqaman. Sizga qilmayman-ku. Bo'pti, keling, sizga ham qilib qo'yaman. Kuyov bola, san nari yoting, siqilib qoldik. Juda bir beso'naqasiz-da. Mo shilanga nima qilyapti? Ukol vaqtingiz bo'ldi. Bo'ldi, men ukol qilib qo'yaman. Ha, yo'q, o'zim qilaman. Yo, tuzalsa yaxshi tuzalsin deb kattasini olib kelganman-da. Voy, nima qilyapsiz? Qatirmang, dada, qatirmang. Kuyov bola. Qatirmang. Ha, onasini ham sen boshqa joyga ketib qoldi. Bilsangiz qilmaysizmi, ha? Voy. Kuyov bola, oling bu narsalardan yeb o'tiring. Ko'chada ovqatlanib kelgandim. Shu yeganingizdan bir kosa olib kelmabsiz-da. Hammaga tuz ishlamayaptimi? Agar ha desangiz ko'zingizni yuming. Noto'g'ri qilganda ukolni. Voy, iflos. Trenddagi suvlardan ichib qo'yasizmi? Flavisni yangi chiqqan o'rmon mevali ta'mimi? Vo. Ichasizmi? Ha deganingizda berardim. Ammo zo'r suvda 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti, ey. Ikkinchi ukolingizni oladigan vaqt bo'ldi. Dada, ikkinchi ukolni ham kuyovim qilsin desangiz ko'zingizni yumib oching. Yumib oching. Voy dadasi, qo'y, unaqa qilmang. Yana nimadir qilib qo'ymang, o'zim qilaman. Ko'zingizni yuming agar men qiladigan bo'lsam. Yo'q, men qilaman, hozir aytadi o'zi. Bo'ldi, men qilaman.